Assalomu alaykum. Aziz obunachilar, qadrli Parvoz aka ukalar. Mana bugun yana o'sha eski Parvoz tog'amiz uyiga keldik. Mana shu joylar. O'zi makonlar mana katta katta bo'libdi. Ha, Narsa cho'jamaki yo'q. Yana bittasi bor qora. u nomi? Ashimi yo'q. Ha, yo'q, emas, u hali Emas katta. ekan. Buni makoni Ha. Mana ukalar, bu xo'rozimiz mana. Yana mana jo'jasi ekan mana. Makonlar. Bu ikkosi ham tana makon ekan. Bular kichkina cho'jalar mana. Iyunda chiqqan cho'jalar ekan. Mayda mana. Ulardan bitta bitta chiqaraylikmi? Mol qanib turib chiqaramizmi? Anada. Ha. Mana ukalar, bu ikkinchi cho'jamiz mana. Ha. Ikkinchi cho'jamiz mana. Aprel cho'jasi ekan mana. Bular o'zini. O'ta chiroyli narsalar ekan mana. Qiziqqanlarga. Mana aka ukalar, mana bu ham aprel jo'jasi ekan mana. Mana ko'zlar. Tiniq holatda. Ha, olaring endi. Ha. Tekrar yo'q. Sal qo'rqoqroq ekan, yovvoyiroq ekan. Ha. Qizil narsa ekan lekin. Mana aka ukalar. Mana aka ukalar, gap dedik, ikkita xo'roz yoqdi mana. Hozir tulli xo'roz ko'rsataman sizlarga. Mana aka ukalar, tulagimiz mana. Qiziqqanlarga. Katta narsa. Necha kilo tog'a bu? 5,5. 5,5 kilo ekan mana turgan. O'ta katta narsa ekan mana. Qiziqqanlarga. Qop-qora. Bo'yinlarida sal qizil patlar bor ekan. Ne var ya katkaman şekilde. Hozir endi bunisini ko'rsatamiz aka ukalar. Bunisi urushibdi. Toppasan soram. Mana aka ukalar. Mana yandan chiqqan cho'jamiz ekan buni. Buni kecha urushtirilgan. 1 milliondan urushtirilgan, 1 million yutug'i bor mana. Kecha urushtirdik. Jangda o'zida 3 marta sindirdi, oxirida bir yo'li kallasini yerga ishkab qo'ydi. Depalab depalab qo'ydi, to'ponga tiqardi kallasini. O'zimiz ko'rdik mana. Syomkasi yo'q ammo lekin. O'ta zo'r urushdi lekin, go'zal urushdi. 1 million yutug'i bor mana shu. O'zi hech narsa olmagan, o'ziga hech qanaqa zarar yetkazilmagan. Ye O'ta go'zal ya. narsa. Mana. Qiziqarli. Aleyküm assalom. Hakikaten yaxshimisan? Aka ukalar, video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Qolaversa kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar. Bundan buyog'iga men sizlar bilan yaxshi yaxshi xo'rozlarni video obzorlar chiqarishga harakat qilamiz ana aka ukalar. Sizlar like bosib, подписка qilishni unutmanglar, подписка qilib turaverasizlar biz aka ukalar. Xudo xohlasa 1000 ta bo'lib qolishimizga ham oz qoldi. 810 ta bo'lib qoldik yana. Yana 200 tacha obunachi qo'shsak 1000 ta bo'lib qolamiz, ancha ko'payamiz. Aka ukalar mana. Hozir makonlardan ko'rsatib qo'yamiz aka ukalar. Makonlardan o'ta tiniqlari bor. Mana aka ukalar, makonlar tog'amiz. Mana shu tulli makonlar bu ikkovsini. Bittasi oq, mana u bedanapar. Mana qolgan makonlari mana yuribdi ekan mana. Mayda makonlar bor. Bolalar lekin bolani o'ta zo'r beradigan narsalar mana aka ukalar, qiziqqanlarga. Makonlar o'ta tiniqlar. Aka ukalar, videomizni shu yerda yakunlaymiz. Sizlar bo'lsa videoga bitta layk bosib qo'yishni unutib qo'ymanglar. Bundan buyog'iga yana qiziq qiziq video обзор lar, xo'rozlar qo'yamiz kanalimizga. Bizni kuzatishda davom eting. Aka ukalar. Keyingi videolarda, keyingi videolar ko'rishguncha, aka ukalar, sog' salomat bo'lasizlar. O'zinglarni asranglar. Oldim, oldim, tamam. Ko'rishganda ko'rishguncha, azizlar. Sog' salomat bo'linglar.